Futbolçular maydonga çıkıp gelişti. Cemal Sardorları top ve darvozani tanlashlari kerak. Qizilqum Sardori Boydullayev yutib chiqqan shekilli Ignatdan darvozani topni qaysi darvoza deb so'rayapti. Qisqasi ikkala jamoa 23 turdan so'ng ikki xil o'rinda minus 5 ochkolik farq bor. 5-chi o'rinda borayotgan Bunyodkor hisobida 36 ta ochko bor. Shaxsan menga kutilmagan natijalarni qayd etishligi orqali yetakchilarga anchagina yaxshi muammo tug'dirdi. Bu esa jamoani imkon qadar o'zini ko'rsatishga, yaxshi natijaga erishishiga sabab bo'ldi. Albatta, mana shunday shakllanadigan bo'lsa, keyingi yillarda nimagadir harakat qilish uchun oldiga jiddiyroq vazifa qo'yilishligi turgan gap. Ko'p ta'kidlanadi, ko'p aytamiz, ayrim jamoalarimiz o'sha mavsum boshidayoq niyat qanday ekanligini mavhumligicha qoldiradi. Shu ijobiy natijaga erishamiz, qo'limizdan kelganini qilamiz. Yo'q, asosiy maqsad bo'lish kerak. Biz chempion bo'lamiz yoki ikkinchi o'rinda yoki bronza uchun harakat qilmoqchimiz, imkoniyatimiz shunday. Oxir oqibat nima bo'ladi? Shuning uchun aynan mana shu vaziyat o'sha holatga e'tibor qaratgan edim. O'yin boshlandi. Qizilqum qizil kiyimda yirik musobaqada finalda ishtirok etish uchun Bahraynga jo'nab ketgan va o'yin ertaga o'sha yerda bo'lib o'tadi. Mahalliy jamoaga qarshi fursatdan foydalanib Nasafga chin ko'ngildan omad tilaymiz. Barcha muxlislar nomidan o'yindan tashqari holat yo'q. Ibrohim oldinga chiqib ketishga muvaffaq bo'ldi. Yakamayka holat, zarba! Darvozabon Nesterov hujumchini o'qidi, topdi, bildi va To'rayev o'ng qanotga to'p yetkazib berildi. To'p uchun kurashsa bo'ladi. Odil Abdurahmonovda yaxshi imkoniyat. Deraza maydonchasiga aniq to'p uzatmasin. To'rayevdan zarba yaxshi o'ylangan edi, lekin noaniq. Hozir ko'ramiz. Hujum masalasi ko'rilayotgan bo'lsa ham ehtimoli bor. Hujum masalasi ko'rilayotganligini. İkinci taymga start verildi. Oq kiyimda Bunyodkor, qizil kiyimda esa Qizilqum jamoasi futbolchilari. Bunyodkor futbolchisi yaxshi harakat qildi, o'yin qoidasi buzilmadi, lekin mana bu yerda Qizilqum jamoasida yaxshi imkoniyat bo'lishi mumkin. Kuxnadze, Grigalashvili zarba. Penalti belgilandi Bunyodkor darvozasiga. Mana endi voqealar rivoji anchagina keskinlashishi aniq. Elguja Grigalashvili penalti ishlashga muvaffaq bo'ldi. Muhammad Odil Qahramonov tekkanim yo'q deyapti-yu, lekin hakamni ishontirish qiyin. VAR yo'q. Menimcha vaziyat anchagina keskin. Xo'p, Islom Kenjaboyev, Sarvar Karimov. Islomning dastlabki zarbasi noaniq, keyingisi ham noaniq. Gol yo'q. Amijon Aktamov. Qarang. Darvozaning yuqori birlashgan qismiga, to'sini va ustunida birlashgan joyga to'p tegyapti. Islom esa boshi bilan to'pni darvozaga yo'llamoq istagida bu. Yana o'tib ketib qoldi. Bunyodkor futbolchilaridan to'p Ibrohim Tamir. Erkin Boydullayev. Xuddi shunday. Sarvar Karimov darvoza to'rini uzib yuboryapti. Ammo to'p Qizilqum futbolchilarida qolyapti. Tamirov yordamga yetib keldi. Voy, mana bu yerda esa jiddiy xato. Kuxyanzidan hujum zarba bo'ladimi? Mana imkoniyat. Zarba Sarvar Karimov qahramonga aylanmoq. Raqamda Muzaffar
Olimjonov o'ynaydi. Nurullodan uzatma. Zarba. Bunyodkorda imkoniyat. Mirjoxon Mirahmatov penalti ishlashga muvaffaq bo'lyapti. Ana endi Qizilqum futbolchilari. Hozir boshqa rakursdan namoyish etilsa kerak. Xo'p, nima bo'ldi? Islom ta'qib ketdi va ta'qib mana shu jarayon bilan yakuniga yetgan. Tolmasovning qo'liga ham to'p tekkan. Mana masala qayerda? Tekkanmi, tekmaganmi? 96 daqiqa ham yakuniga yetdi. Bu pallada Xurshidning zarbasi gol! Bunyodkor oldinga chiqib, o'yinni mana shu hisobda yakunlash imkoniyatiga ega. Juda qiyin, juda qiyin o'yin bo'ldi har ikkala jamoa. Bilmadim. Mag'lubiyatga haqli emas. O'yin bo'ldi har ikkala jamoa. Bilmadim. Mag'lubiyatga haqli emas edi. Bugun ancha yaxshi o'yin ko'rsatgan edi. Shu durang adolatliroq berildi, imkoniyatdan esa Bunyodkor foydalanib ketmoqda. Nesterovga imkoniyat qoldirmadi Xurshid Qiyosov. Nimalardir deyapti Shurat Maqsudov. Asabiy o'tdi, har ikkala murabbiy uchun ham qizil kelgan. Sarvar Karimov to'pni egallab oldi. Bo'ldi, shu nuqtada tugadi. Bunyodkor Qizilqum 30-chi to'qnashuv 1-0 hisobida uchrashuv Bunyodkor foydasiga hal bo'lmoqda. Mana shunday ko'rinish. Bunyodkor ochkolari sonini 3 taga oshirib oldi va 39 ochkoga ega bo'lyapti. Qizilqum esa 31 ochko bilan joyida qolishda davom etadi. Qadrli futbol muxlislari, ushbu uchrashuvni siz bilan birgalikda men sharhlovchi Eldor Mustafoyev uzatib bordim. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, sog' salomat bo'ling.